Madhi ana shunday aytishdi. Endi maydonda qanday o'ynab berishadi? Tasavvur qilavering. Biz ko'rdik oldingi uchrashuvda qanday o'ynab berganliklarini. Meksika terma jamoasi haqida aytayapman. 2012-yili Londondagi Olimpiadada g'olib bo'lgan yigitlarning aksari hozir terma jamoasi libosida o'ynashyapti. Bejiz emas Meksika furor ko'tarayotgani. Bejiz emas Meksika yangi yulduzlari bilan tashrif buyurib ko'pchilikning muxlisiga aylanib ulgurgan bo'lsa ajab emas. Janubiy Koreya terma jamoasi biz Meksikani maqtayapmiz, lekin Janubiy Koreyalik futbolchilar ham irodali yurt vakillari hisoblanishadi, kerak paytda uyg'ona olishadi deb umid qilamiz. Chunki bu bugungi uchrashuvimiz qiziq o'tishi uchun juda muhim omil. Jamoalar tarkibi Meksika terma jamoasi bosh murabbiyi Osorio bugungi uchrashuvga yangi zamonaviy futbolda yangi qo'llanilayotgan taktik yondashuv bilan tushgan. 4-3-3 sxemasi. Yaxshi o'yladi. Top golga tegdi. Penalti. Marjich ko'rib turgandi. Video takror kerak emas dedi. Hattoki Janubiy Koreya terma jamoasi futbolchilari ham e'tiroz bildirishmayapti. Bu video takrorlarga murojaat qilish to'xtagan. Murojaat holatni kuzatdi va gol! Qadimli futbol ishqibozlari. Vela tomonidan kiritilgan gol ushbu uchrashuvda hisobni ochdi. Darvozabon umuman topa olmadi. Los Angeles klubi vakili. Darvozada Ochoa 13-chi raqam ostida. 4-ta himoyachi Alvares 21-chi raqam ostida o'yin qanotda o'ynaydi. Gallardoga chap qanot topshirilgan 23-chi raqam. Murabbiylar o'rtasidagi o'zaro munosabatlar futbol birlashtiradi. Futbolda 90 daqiqa kurash bo'lishi mumkin, lekin futbol insonlarni birlashtiradi. Futbol yaxshilik, futbol ezgulik ramzi deb hisoblayveramiz. 3-chi raqamda Salcedo, 3-chi raqamdagi futbolchiga Marren 15-chi raqamda yordam beradi. Mana shu futbolchilarga bugun ancha vazifalar yuklatilgan. Son Hyun Min. Bu Janubiy Koreya yulduzi, Janubiy Koreya osmonida porlayotgan, porlab turgan iqtidor egasi. Andres Guardado bizga namoyish etilyapti. Meksikalik iqtidor egasi. Layun 7-chi raqamda, RR 16-chi raqamda, Guardado hozir namoyish etilgan futbolchi 18-chi raqam sifatida maydonga tushgan. Velaga 11-chi raqam, Losanoga 22-chi raqam, Chicharito hujumda 14-chi raqam ostida o'ynayapti. Mana shunday tarkib biron bir futbolchi almashmagan. Germaniya terma jamoasini dog'da qoldirgan tarkibga o'zgartirish kiritilmagan. Yigitlar, sizlar nemislarni yutdinglar. Yigitlar, sizlar jahon chempionini mag'lub etdinglar. Mana shunday tarkib bilan tushasizlar Janubiy Koreyaga qarshi degan. Chunki nemis raqam ostida o'ynayapti. Tartib bilan aytib keta qolaylik. Kim Yon Gvon 19-chi raqamda, 12-chi raqamda Kim Min Vu. Jamoa sardori Ki Son Yen 16-chi raqam ostida o'ynayapti. 17-da Li Je Son, 2-chi raqamda Li Yon, 18-chi raqamda Mun Son Min, 7-chi raqamda Son Win Min, 11-chi raqamda Xvan Hi Chan, 20-chi raqamda Chan Hyun Su. Darvozabonni aytib o'tdim, Cho Hyun U. 8-chi raqamda Chu Se Jon to'p surmoqda. 4-4-2 sxemasi bo'yicha o'ynaydi. 4-ta futbolchi almashgan. Yapti. Lekin boshqa futbolchiga to'p topshirildi va gol. Gol, gol qadrli futbol ishqibozlari. Nihoyat Chicharito katta sahnaga chiqdi. Darvozabonni dog'da qoldirdi. Juda xotirjamlik bilan, did bilan, ishonch bilan raqib darvozasi sari to'pni yo'lladi. Bu yerda endi Chicharito haqiqiy hujumchilarga xos tarzda o'ynadi deb bemalol katta harflarda ayta olamiz. Va Meksika terma jamoasi borgan sari muxlislari oshib-toshib borayotgan. Meksika terma jamoasi play-off yo'llanmasini qo'lga kiritish uchun boyagi qadamidan da katta. Zarba va ajoyib gol! So'nggi daqiqalarda bo'lsa ham maydonda tirik qolgan koreyalik futbolchi borligi
bizni xursand qilyapti. U kim deb o'ylaysiz? Uning familiyasi kim emas, lekin u mana shu uchrashuvda gol urishga haqli bo'lgan futbolchi.